Shu yilning 30-yanvar kuni soat 16:30 chamasi Majburiy ijro byurosi Andijon tuman bo'limi inspektori Muhammadjon Shodmonov o'ziga biriktirilgan hudud Beshbo'yinoq mahallasi Bodomzor ko'chasida yashovchi fuqaro Lochinbek Toshaliyevning xonadonini elektr energiyasining qonuniyligini tekshirish maqsadida kelganida xonadonga o'rnatilgan hisoblagich elektron dasturga kiritilmagani ma'lum bo'ladi. Holat yuzasidan inspektor Muhammadjon Shodmonov tomonidan dalolatnoma rasmiylashtirilib, xonadonni elektr tarmog'idan uzib qo'yadi. Shundan so'ng fuqaro Toshaliyev uydan chiqib, uyini elektr tarmog'iga qayta ulab qo'yishini talab qiladi. Davlat inspektori qayta tarmoqqa ulanish tartibini tushuntirayotgan vaqtda Lochinbekning ukasi uydan bolta ko'tarib chiqib, Shodmonovga nisbatan kuch ishlatmoqchi bo'ladi. Shunda Toshaliyev ukasidan boltani olib qo'yib, go'yoki davlat inspektoriga kuch ishlatmasligini aytib, undan xizmat guvohnomasini so'raydi. Muhammadjon Shodmonov guvohnomasini ko'rsatayotgan vaqtda Toshaliyev uning yuz qismiga musht tushiradi. Zarbdan yerga yiqilgan davlat inspektorni aka-ukalar kuch ishlatib, haqoratli so'zlar bilan tepkilab, og'ir tan jarohati yetkazishadi. Bu ham yetmaganidek, o'rnidan turib qochmoqchi bo'lganida uni ortidan quvlashadi. Shodmonov esa zo'ravonlarning qo'shnisini uyiga kirib, yashirinadi. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 219-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Albatta, hech bir qilmish jazosiz qolmaydi. Fuqaro Lochinbek Toshaliyev qilgan ishidan pushaymon. Men xodimlar uyimga keldi. Qarzdorligim bor uchun svetim uzib qo'ydi. Men ularga qarshilik ko'rsatdim. Hozirda bu ishimdan afsusdaman, men bor uzr. Davlat xizmatchisi bo'lmish byuro xodimining faoliyatiga qarshilik ko'rsatish mana shunday qat'iy jazo qo'llanilishiga sabab bo'ladi. Bu kabi holatlar shu yo'lni murosa deb biladigan boshqa fuqarolar uchun ham dars bo'lsa ajab emas. Husniddin Jumaboyev, Sharobiddin Mannopov, Markaziy studiya. Xabaringiz bor, majburiy ijro byurosi xodimlari alimentni undirish ishlarida ham faol va ular oilalarini yarashtirishdi, lekin navbatdagi mavzu biroz boshqacha. MIB xodimlari Andijonning o'zida 12 ta oilani yarashtirishdi. Ushbu an'ana boshqa viloyatlarda ham davom etyapti. Va lekin shunday otalar borki, hamon aliment to'lovini amalga oshirmayapti ular. Va ular 15 sutkaga qamalyapti. Farzandning voyaga yetgunga qadar tarbiyalab, uning ehtiyojlarini qondirish ota-onaning burchi ekanligi muqaddas kitoblarda ham zikr etilgan. Ammo Muhammadali Nazarov turmush o'rtog'i Dilafruz Hayitqulova bilan ajrashib, 2 nafar farzandi uchun belgilangan aliment pullarini to'lashdan bo'yin tovlab kelgan. Ushbu holat 2019-yilning 28-yanvariga qadar to'planib qolgan. 14,112,645 so'm aliment pullarini to'lamaganligi sababli Majburiy ijro byurosi Sariosiyo tuman bo'limi tomonidan taqdim etilgan ma'lumotga asosan fuqarolik ishlari bo'yicha Sariosiyo tumanlar aro sudi tomonidan ko'rib chiqilib sayyor sud o'tkazildi. Ushbu otaga qonuniy chora ko'rildi. 15 sutkadan ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Bundan tashqari xuddi shunday huquqbuzarlik 1 yil ichida agar takrorlanadigan bo'lsa, 2 oy muddat ichida aliment to'lovlarini to'lamagan taqdirda jinoyat ishi qo'zg'atilishi bevosita Jinoyat kodeksi 122-moddasida belgilanganligi sayyor sud majlisi ishtirokchilariga tushuntirib, bu haqda ma'lumotlar berib o'tildi. Shuningdek, Olimjon Aliyev ham 1 nafar farzandining moddiy ta'minoti uchun qasddan aliment to'lashdan bo'yin tovlab kelganligi sababli fuqarolik ishlari bo'yicha Sariosiyo tumanlar aro sudining buyrug'iga asosan unga ham Sariosiyo tuman ma'muriy sudi tomonidan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Eslatib o'tamiz, ushbu fuqarolarning 15 sutka ma'muriy qamoqni o'tab chiqishi aliment qarzini to'lashdan ozod qilinadi degan emas. Kuni kecha aynan iste'dodli yangi avlod vakillari Yulduzcha bolalar televizion shousida ishtirok etdi. Hozir biz Yulduzchaning navbatdagi ishtirokchilariga yuzlanamiz va ularning hayajonlari bilan o'rtoqlashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Biz 2 hafta tayyorgarlik ko'rdik. Qo'shchinor qo'shig'ini aytayapmiz. Har kimda hayajon bo'ladi. Hayajonlar yo'q emas, bor, lekin 100%dan bir 10% hayajon. 2 haftadan beri shug'ullandik. Taassurotlar zo'r. Hayajon bor, lekin xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Mani duetdoshim Ali Burxonov Mavludali, biz duetga qo'shchinor qo'shig'ini tanladik. Ishonamizki, bo'lajak yulduzlar shou biznes osmonini rostdan ham yorita oladigan, beza oladigan bo'lishadi va balki ular kelajakda Xalqlar do'stligi saroyi kabi katta sahnalarda ham o'z konsert dasturlarini taqdim etishar. Ishonamizki, ular fonogramma orqali ijro etiladi degan jumlaga umuman yaqinlashmaydi.